Toshkent shahrida kuzatilgan holatda Yakkasaroy tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tergovchisi va 2 nafar surishtiruvchisi o'zaro til biriktirib, xizmat mavqeidan foydalangan holda bo'lim ish yurituvida bo'lgan jinoyat ishi bo'yicha ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasini qo'llamaslik hamda uning harakatlarini Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismidan 276-moddasining 2-qismi A bandiga qayta malakalash evaziga 7000 AQSh dollarini bora tariqasida olgan vaqtlarida davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan ushlandi.